Homilani erta muddatlarda o'z-o'zidan tushib qolishining sabablari. Birinchisi, xromosoma anomaliyalari. Xromosoma anomaliyalari o'z-o'zidan homila tashlashni 50% dan ortiq qismini tashkil qiladi. Bu ko'rsatkich yoshga bog'liq holda ortib boradi. 20-30 yosh orasida bu ko'rsatkich past bo'lsa, 45 yoshdan keyin xromosoma anomaliyalari 80% gacha oshishi mumkin. Keyingisi, ayollarimiz uchraydigan surunkali yallig'lanish kasalliklari, masalan, AFS sindromi, trombofiliya, qalqonsimon bez kasalliklari, qandli diabet hamda tuxumdonlarning polikistoz sindromi ham sabab bo'lishi mumkin. Keyingi yana bir sababimiz ayollardagi infeksiyalar. Ularga listerioz, sifilis, xlamidия, gonoreya, ureoplazma, mikoplazmalarni misol keltirishimiz mumkin. Jinsiy organlardagi tug'ma anomaliyalar, ish jarayoni bilan bog'liq bo'lgan toksinlar, undan tashqari hayot tarzi bilan bog'liq bo'lgan zararli odatlar ham o'z-o'zidan homila tashlashning asosiy sabablaridan biri bo'lishi mumkin.